Agar siz ham tormozingizni переделка qilmasdan заводской holatda zo'r to'xtashini xohlasangiz, заводской birga bir tushadigan спортивный Rotinger опорный disklarni olib kelib qo'ydik. Manzilimiz Qo'yliq filialida, 5 massivda joylashgan. Narxi Spark uchun 1 800 000 so'm, колодка si alohida, услуга si 100 ming so'm. Siz nima mashina haydaysiz? Kommentariyaga yozib qoling. Hamma mashinaga bor narxlarni yozib chiqamiz. Agar развал балансировка xizmatimizdan foydalansanglar, Ramazon oyi oxirigacha har juma mijozlarimiz orasidan bitta dona insonga motor moyini tekinga almashtirib beramiz. Valvoline brendli moyi, sifatli moy, yana arzonchi moy emas. Yana nima plyus tarafi bor? Agar bu moyni просто yutib olmasdan, o'zinglar ham запчасть do'konimizdan sotib olib, motor moylarni Valvolinedan almashtirsanglar, bunda stiker chiqqan Gentra avtomobil yutib olishinglar mumkin. Telegram botiga buni o'chirib jo'natasizlar. Iyun oyida Gentra avtomobili va Valvoline o'z mijozlariga hadya qilyapti. Imkoniyatdan foydalanib olinglar. Servisimizda развал балансировка, ходовой xizmatlari, motor remont qilish, avtomat коробка, mexanika коробка remont qilish, kompyuter diagnostika remont qilish xizmatlarimiz bor.